Joriy yilning 20-yanvar kuni Toshkent shahrining Chorsu mavzesida Hilol nashr nashriyotining kitoblar do'koni filiali qayta ta'mirdan so'ng o'z faoliyatini yana boshladi. Kichik doirada o'tgan ochilish marosimiga Hilol nashr nashriyoti va islom.uz portali rahbari Ismoil Muhammad Yusuf, O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi masjidlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari Isoqxon Bekmatov, Hazrati Ali jami masjidi imom xatibi ustoz Salohiddin Sharipov, Hilol nashr nashriyoti direktori Abduvohid Sattiyev va boshqalar tashrif buyurishdi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Isoqxon Bekmatov Qur'on xatmini tugal qilib bergach, ustoz Salohiddin Sharipov ilm haqida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. O'z navbatida, bunday xayrli ishlarni boshlab bergan rahmatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari eslanib, o'z zotning haqlariga duoi xayrlar qilindi. Xalqimiz qo'llariga kitob olsin, kitobni o'qisin, o'qimasdan ilm olmasdan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Bu ilm bu katta omonat. Ana shu omonatni ustozimiz insoniyatga yetkazishlikda biz uchun juda katta ibrat bo'lganlar. Ana shu zotni qilgan ishlarini bardavom qilyapsiz. Inshaalloh ajr mukofotlari bor. Endi omonatni ilm nashr, ilmni yoyish masalasi bir bahonai sabab bir do'kon qilinadi. Buning bundan maqsad bir mol dunyoga erish emas. Shu bahona bilan insonlarning qo'liga shu kitoblar yetib borsin, xonadonlarga kirsin. Ular olsin, o'rgansin degan ma'noda kitob yoziladi. Bu holatlarni biz o'sha 80-yillarda madrasada ma'hadda o'qiganimizda tasavvurimizga ham kelmagan. Xayolimizga ham kelmagan. Ustoz bizga dars berganlarda o'zlarida bitta kitob bo'lardi. Talabalarda kitob yo'q, bitta o'zlarida kitob. Biz faqat yozib o'qiganmiz. Hatto shu mutaxassislikda biz kitobsiz o'qiganmiz. Hozir xalqimiz shunday bir baxtli zamonda yashayapti. Diniy adabiyot o'qiyman, dinimdan xabardor bo'laman desa hamma kitob bor. Ana shu eng katta xizmatni ustozimiz qilib ketdilar, Alloh rahmat qilsin. Endi ularni o'sha ilmlardan biz foydalanishimiz kerak. Biz bahra olishimiz kerak. O'rganishimiz kerak. Qolaversa mana shu bo'layotgan ishlarning shukronasi bo'ladi. Shukronasi ilm o'rganish bilan bo'ladi. Ta'kidlash joizki, kitob do'koni avvalgi ko'rinishidan dizayn jihatdan farq qiladi. Asosiysi Hilol nashr nashriyotining boshqa kitob do'konlari bilan adabiyotlar narxi bir xil. Hozir biz turgan ushbu makon, ushbu manzil ziyo, ma'rifat, ilm tarqatadigan bir manzil bo'lib qayta ta'mirdan o'tdi. Bundan bir necha yillar avval marhum ustozimiz bilan birgalikda aynan shu joyda mana shu ziyo tarqatadigan, ilm ma'rifat tarqatadigan bir do'kon ochsak, shu joyda kitoblarimiz va albatta ovoz yozilgan lentalar yoki suratlar bilan birga tushirilgan lentalar sotilsa, xalqimiz mo'min musulmonlarni kitobxonlikka o'rgatsak, odatlantirsak, sekin-sekin shu narsa rivojlanib borsa, xalqimiz o'rtasida tarqalib, nashr bo'lib borsa degan ma'nolarda ochilgan edi. Ustozimiz marhum shayx hazratlari asos solib ketgan ushbu manzilda mana qayta ularni o'g'illari, ya'ni Ismoiljon Muhammad Yusuf sabablari bilan qayta ta'mirlandi, go'zal bir holatga keltirildi. Har taraflama badiiy ko'rinishlari ham, bu yerda bor adabiyotlar ham, kitoblar ham hammasi havas qilsa arzigulik. Mazkur xayrli ishni birgalikda kuzatishga kelgan mehmonlarga Hilol nashr nashriyoti tomonidan esdalik sovg'alar ulashildi va nashriyot do'konlari faoliyatiga yaratgandan ulkan muvaffaqiyatlar tilandi. Zuhroxon Hamdam va Davronbek Madiyor va Yorqinbek Ernazarov Hilol nashr nashriyoti uchun maxsus tayyorlashdi.